Baxtiyor aka operatsiya o'tganiga 6 oy bo'ldi va qondagi qand miqdori 5.3 ga tushdi va biz hozir bemorni o'zi bilan ham bir qator suhbatlashamiz. Hozirgina qon analizi topshirib chiqdi. Hali qo'lida plasterlarni olgani ham ulgurmadi Baxtiyor aka. Baxtiyor aka, operatsiya o'tganingizga 6 oy bo'ldi, xudo xolasa 20 kun 6 oy bo'ladi biza. Operatsiyadan keyin o'zingizni qanaqa his qilyapsiz? Operatsiyadan keyin holat yaxshi. Hop, dorilarni ichmay qo'ydik. Mana 6 oydan beri hech qanaqa og'riq qoldiruvchi dori ham, hop, sahrni diabet bo'yicha ham hech qanaqa dori ichganim yo'q. Holat yaxshi, zo'r desa ham bo'laveradi. Ko'z tegmasin. Ha, iloyim, ko'z tegmasin. Mana hozir Baxtiyor akadan tashqari mana Qirg'izistondan ham mehmonlarimiz bor. Qayta ko'rikka bemorlar kelib turishdi va ulardan biz ularda qanaqa o'zgarish bo'layotganini so'rab turamiz. Mana misol Baxtiyor akaning misolida 1 oy avval ham kelgan edi. Uni ham video intervyusini joylaganmiz. Mana 6 oyda ham. Bundan maqsad bemorlarda operatsiyadan keyin tiklanish davri qanaqa o'tyapti, hayot tarziga qanaqa moslasha olyapti. Baxtiyor aka jismoniy mehnatlar qilishda qiyinchilik bo'lmayaptimi? Oddiy ishlarni qilib yursin bemalol. Oddiy ishlarni qilib yuribmiz. Hozircha jismoniy jihatdan qiyinchilik bo'lgani yo'q. Endi Xudoga shukr. Nima desa bo'ladi endi. Endi qidirish kerak ekan, u yo'q, bu yo'q gapi indonnosi. Ha, yechimi borligiga yechim borligiga ishondik. Nafaqat bemorda ruhiy tayyorgarligi, uni jismoniy tayyorgarligi ham muhim. Tana vazni indeksini hisoblaymiz, qon tahlillarini va barchasi to'g'ri keladigan bo'lsa, albatta operatsiya qilib qandli diabet ikkinchi tipini davolash imkoniyati bor. Hozirda bu amaliyot nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda o'tkazilyapti. Biz Sihat klinikasida xususan shu operatsiyani 4 yildan beri o'tkazyapmiz va 3000 dan ortiq insonlar xuddi Baxtiyor akaga o'xshab qandli diabetdan xalos bo'lishyapti. Agar sizlarga ham bizni konsultatsiyamiz kerak bo'lsa, quyidagi raqamga qo'ng'iroq qilinglar va to'liq shu operatsiya haqida ma'lumot olinglar. Xayr, rahmat, sog' bo'linglar.